Assalomu alaykum va rahmatulloh. Davronjon, Ulug'bekjon, yaxshimisizlar? Sog'lig'ingiz, lazzatingiz yaxshimi? Alhamdulillah. Mashalloh, sizlarni spirtli ichimliklar yo'q joyda ko'rib xursand bo'ldim. Faqat nimaga yonlaringizda hech narsa yo'q? Bizning qornimiz to'q edi, shunchaki suhbatlashgani kelgandik. Shunchaki shaxsiy masalada suhbatimiz bor edi. Xafa bo'lmaysiz? Ha, yaxshi, yaxshi. Yaxshi esa suhbatlaringizga xalal bermang. Onam bu joyning taomlarini yoqtirardi. Mayli, xo'p, charchamang. Assalomu alaykum. Salom. 11-chi stolda aytib o'ring. 11-chi stol. Aka turingan 11-chi stol. E? Anaqasiga. Hozir sizlardan oldin chiqib ketgan soqolli yigit ko'rib ketdi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytadi: "Bir kishilik taom 2 kishiga yetarli, 2 kishilik taom 4 kishiga yetarli, 4 kishilik taom 8 kishiga yetarli." Hadis Sahih Muslim.